Нижний бельё larimizga ham katta скидка e'lon qilmoqchi biz, qizlarjonlar, kuzgi скидка desam deb. Xullas kalom, ko'rib turgan barcha modelinglar bular одиночка lar, sifati zo'r, Xitoy фабричный, o'sha 59, 69, shunaqa 75, shunaqa narxlarda sotilib turgan одиночка lar bo'ladi bular. Ko'rib turganinglardek, rosa zo'r modellarimiz bor. Qaranglar, cho'ksiz variantlari bor, вышивка li variantlari bor, bunaqa turli tuman, bunaqa ko'zchali variantlari bor. Hamma o'zini xohishiga qarab, вкус iga qarab ovuradi. Narxlari atigi 29 000 so'mdan, judayam katta скидка, qizlar. Bunaqa chiroyli modellarimiz bor. Katta размер kiyasizlarmi, kichkina размер kiyasizlarmi, sizlarga variant bor, qizlar. Размер inglarni aytsanglar или yoqtirganinglarni aytsanglar, qarab berishadi. Bunaqa emiziklilarga ham variantlarimiz bor даже. Ko'rasizlarmi?